Assalomu alaykum, qadrli tele tomoshabinlar, efirda muloqot ko'rsatuv. Ma'lumki, keyingi yillarda yurtimizda barcha sohalarda keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilyapti. Bu islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsad aholi farovonligini mustahkamlash, yurtimiz ravnaqi taraqqiyoti yo'lida munosib hissa qo'shishdan iboratdir. Albatta, bu jarayonlarda Xalq demokratik partiyasini ham o'zining munosib hissasini qo'shib kelmoqda. Bugungi suhbatimiz jarayonida xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashidagi O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi guruhi a'zolarini amalga oshirayotgan amaliy tashabbuslari, ijtimoiy loyihalar hamda murojaatlar bilan ishlash samaradorligi borasida olib borayotgan o'ziga xos bir jihatlari, o'ziga xos o'rni xususida fikr mulohazalarini albatta eshitamiz. Suhbatdoshlarimizni tanishtirib o'tamiz. Muzaffar Turopov, O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi viloyat kengashi rais o'rinbosari. Salomat Komilova, xalq deputatlari viloyat kengashi deputati. Xo'jamqul Davronov, xalq deputatlari Nishon tuman kengashi deputati. Palvonqul Tuliyev, xalq deputatlari Qarshi tuman kengashi deputati. Shahlo Xudoyqulova, O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi viloyat kengashi bo'lim boshlig'i. Endi suhbatimizni dastlab Muzaffar aka siz boshlab bersangiz, umuman olganda mana shu xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashida O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining guruh a'zolarini amalga oshirayotgan ishlari nimalardan iborat bo'lyapti? Qanday bir ijtimoiy bir loyihalar amalga oshirilyapti? Murojaatlar bilan ishlash borasida olib borilayotgan ishlar ko'lami nimalardan iborat? Amaliy tashabbuslari xususida bir fikr mulohazalarini bildirib o'tsangiz. Avvalo siyosiy partiya to'g'risida bir fikrlarni bilib olsak yaxshi bo'ladi, chunki siyosiy partiyalar to'g'risida qonunda aytib o'tilgandek, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining qarashlar, manfaatlar va maqsadlar mushtarakligi asosida tuzilgan davlat hokimiyati organlarini shakllantirishda jamiyat muayyan qismining siyosiy irodasini ro'yobga chiqarishga intiluvchi hamda o'z vakillari orqali davlat va jamoat ishlarini idora etishda qatnashuvchi ko'ngilli birlashmadir. Shundan kelib chiqib, O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining maqsadi davlat hokimiyatining vakillik organlarida davlat va jamiyat tomonidan manzilli ijtimoiy himoya va ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga ehtiyojmand aholi qatlamlarini manfaatlarini himoya qilishdan iboratdir. Bugungi kunda Qashqadaryo viloyatida 49 mingga yaqin O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining a'zolari 718 ta boshlang'ich partiya tashkilotlariga birlashgan. Bizning partiyamizdan xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlariga 127 nafar deputat saylangan. Oliy Majlisga 2 nafar deputatimiz saylangan. Endi deputatlarimiz tomonidan bizda ish reja, amaliy harakat dasturlari asosida ishlar amalga oshiriladi. Mana o'tgan yil misol oladigan bo'lsak, o'tgan yilning o'zida xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashlaridagi partiya guruhlarimiz tomonidan 86 ta masalalar doimiy komissiyalarda, partiya guruhlarida ko'rib chiqilib, shundan 61 tasi sessiyalarga kiritilgan. Bu juda katta huquq, juda katta imkoniyat, juda katta bu mas'uliyat. Bizni partiyamizda saylovoldi dasturidan kelib chiqqan masalalarni hammasini mana shu deputatlarimizni faolligini ko'rsatib turibdi. Endi deputatlarga berilgan vakolatlar yana bittasi deputatlik so'rovlari. Bizning deputatlarimiz tomonidan 128 ta deputatlik so'rovlari yuborilgan. Mana shu 61 ta masala sessiyaga kiritish vaqtida 27 ta turli rahbarlarning hisobotlari va axborotlari mana shu sessiyalarda, doimiy komissiyalarda, partiya guruhlarida eshitildi deb tegishli qarorlar qabul qilindi. Endi jamoatchilik qabulxonalari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, viloyat bilan 17 ta tuman shaharlarimizda jamoatchilik qabulxonalari faoliyat olib borilyapti. O'tgan yilning o'zida 1024 ta murojaat kelib chiqqan, shundan 819 tasi, ya'ni 80%ga yaqini ijobiy hal etilgan. Qolganlari bo'yicha biz huquqiy tushunchalar hammasini berib borganmiz. Qolganlari bo'yicha mana hozir amaliy ish olib boradigan deputatlarimiz, juda faol deputatlarimiz bizda O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi safida deputatlarimiz yaxshi faoliyat olib borishyapti. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi guruhi a'zolari tomonidan olib borilayotgan ishlar bilan bog'liq jihatlar haqida fikrlarni bildirib o'tsangiz, umuman olganda siz mana shu mahalliy kengash deputati sifatida mana shunday loyihalarga qanday bir e'tibor bilan qarayapsiz, qanday bir amaliy tashabbuslar ko'tarib chiqqansiz? Mening asosiy hayotiy falsafam mamlakatimiz iqtisodiyotiga o'zimni tegishli hissamni qo'shish.
unga o'zimni juda katta hissamni qo'shib ta'minlash iqtisodiyotga. Kuchli iqtisodiyot va sifatli ta'lim bo'lsagina bizada bilasiz, kuchli davlatga aylanamiz. Shuning uchun biz kuchli iqtisodiyotga o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Men sanoat korxonasi boshlig'i sifatida aytmoqchimanki, bizani sanoatimizda, mebel sanoatimizda juda hali qilinmagan ishlar ko'p. O'sha ma'noda biz yaqinda ishxonamizda kam ta'minlangan ayollar daftaridagi ayollarni va imkoniyati cheklangan insonlarni, chunki ular avtohalokat tufayli imkoniyati cheklanib qolgan, ko'zi tufayli imkoniyati cheklangan, eshitish bo'yicha nutqida imkoniyati cheklangan insonlarni, yoshlarni ko'pincha ishga olib, ularni o'sha mavjud texnologiyani o'shalarga moslab ishlashiga mos qilib, o'shalarni ishga olib, ish bilan yana qo'shimcha 30 nafar ishchini ish bilan ta'minladik. Ijtimoiy agentlik tomonidan ham bu bizani tashabbusimiz qo'llab-quvvatlandi. Va yana qo'shimcha aytmoqchimanki, albatta bizada kuchli iqtisodiyot va sifatli ta'lim tufayli biz kuchli mamlakatga aylanishimiz uchun albatta biz o'zimizni hududlarga, bilasiz, insonning eng yaqin do'sti uni shijoati, uni g'ayrati. O'zimizni hududlarga chiqib, o'sha joydagi imkoniyati cheklangan insonlar bilan tanishib, o'quvchisini yo'qotgan ayollarni daftarga yozib, o'shalarni albatta ularga moddiy ko'mak qilib, va ularni ish bilan ta'minlashda tikuvchilik, yana biz 12 ta qo'shimcha tikuvchilik mashinasi oldik-da, o'sha insonlarni, o'sha ayollarni ish bilan ta'minladik. O'zimizda asosiy ishchilardan tashqari, bilasiz, mebel sanoatida stanoklar juda katta, undagi detallar juda katta, juda hajmi katta, uni ayol kishi ishlolmaydi, u sexlarda bizada asosiy ishchilarni erkaklar tashkil qiladi. Shuning uchun ko'pincha ayollarni ishga olish maqsadida ham shu tashabbuslar bilan chiqdik. Viloyatimizdagi 18-chi sonli ko'zi ojizlar maktabida va shahar 33-chi sonli aqli zaiflar maktabida o'zim hamisha o'sha maktablarda bo'lib, u joydagi ta'lim bilan qiziqaman, sifatli ta'lim bilan. Chunki o'sha ko'zi ojizlar maktabida 260 ta bola bo'lsa, ularning 50 tasini 100% ko'zi ojiz. Demak, o'sha sinflarda 10 kishi qilib o'qitilayaptimi? O'sha sinflarda, o'sha mutaxassislar, ayniqsa boshlang'ich sinflarda mutaxassislar o'zi dars o'tayaptimi, yo'qmi? Albatta, biz o'shalarni nazorat qilamiz. Hamda o'sha ma'lum o'qituvchilar, masalan, mutaxassislar, tiflopedagog, defektolog, o'shalar bilan maktab ta'minlanganmi? Yoki o'shalarda tibbiyot xizmati qanaqa? Chunki ular yotoqxonada yotib o'qiydi u bolalar. O'shalarda yotoqxonadagi sharoitlar qanaqa, ularni yotishi, tarbiyachilar ular bilan qanaqa munosabatda, hammasi bilan qiziqamiz. Albatta, bizning maqsadimiz mamlakatimizni kambag'allikdan xoli hududga aylantirish ekan. Demak, o'sha yanada iqtisodiyotimizni kuchaytirib, yanada o'sha kambag'al insonlarni hisobga olib, o'shalarni faqat ularga moddiy ko'mak emas, ularni ish bilan ta'minlasangizgina, ular nima 30 yillab ularni boqsangiz ham ular boy bo'lmaydi. Ular qachon boy bo'ladi? Qachonki ular ishli bo'lsa, inson baxtli hisoblanadi. Yoki o'sha 33-chi sonli imkoniyati cheklangan bolalar o'qiydigan maktablarda o'sha uyidan qatnab o'qiya olmaydigan bolalar bo'ladi, 40 ta. O'shalarni ham uyidan xabar olamiz biz. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining guruh a'zolarini, deylik, o'sha viloyat kengashi deputati sifatida siz o'sha viloyatdagi o'rni, deputatlik guruhidagi o'rni haqida aytdim. Shu haqida ham o'zingizni bir mulohazalaringizni bildirib o'tsangiz. Mening partiya, bilasiz, o'zi otaxon partiya hisoblanadi. Hamda bizani asosiy tamoyilimiz, asosiy qon-qonigimizga singib ketgan nima? Bu kuchli ijtimoiy himoya. Nogironligi bo'lgan insonlarni, o'qituvchilarni faoliyatini hamda meditsina xodimlarini faoliyati, tibbiyot xodimlarining faoliyatini nazorat qilish, o'shalar bilan shug'ullanish. Hozir Saloma Shukurovnaning fikrlariga qo'shimcha ravishda shularni ta'kidlab o'tishni lozim deb bilaman. Xalq deputatlari viloyat kengashida O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan 14 nafar deputat saylangan.
deputatlik guruhimiz raisi Ravshan Olimpanovich rahbarligida 14 deputatimiz faoliyat olib boryapti. Ularning faoliyatlarini biz ijobiy baholaymiz. Chunki biz amaliy harakat dasturida har bir chorakda bitta masalani sessiyaga olib kirish rejalashtirilgan. Mana shu masalalarni olib kirishda biz oldin partiya guruhimizda komissiyalar tuzamiz. Komissiyalar tomonidan masalalar o'rganib chiqiladi. O'rganib chiqilgandan keyin doimiy komissiyalar bilan hamkorlikda bu masalani ko'rib chiqib, sessiyaga olib chiqamiz. Mana yuqorida mana aytdim, Ravshanov Olimpanovich faol bo'ladigan bo'lsalar, undan tashqari Kamilova Saloma Shukurova bor, Inoyatov Yanvar Po'latovich bor, Abdubozorov bor, keyin Suyun Abdiyev bo'lar, keyin Ibrohim Xoliyorov bor, Yorqin Tursunov bor, shunga o'xshagan Rano Jonkovatova deputatlarimiz bor, shunga o'xshagan deputatlarimiz hammasi har ishda faol bo'lib, mana biz yuqorida man sizga aytib o'tib ketdim 86 ta masalani. Biz 6 oylikda ham berilgan o'sha amaliy harakat dasturida rejalashtirilgan masalalarni hammasini 100% ko'rib chiqib, sessiyalarga olib chiqamiz. Bunda eng ibratli, eng namunali bo'ladigani viloyat kengashidagi xalq deputatlari viloyat kengashi qolganlarga hammaga namuna bo'lyapti. Rahmat. Polvon aka, Qarshi tuman kengashi deputatisiz, Xalq demokratik partiyasidan saylangan albatta, shuning bilan bir qatorda Nuroniy jamg'armasi tuman bo'linmasi raisamiz. Umuman o'zi mana shu fikrlardan kelib chiqib, o'zingizni bir mulohazalaringiz, munosabatingiz va mana shu Xalq demokratik partiyasini tuman kengashidagi o'rni qanday va qanday bir tashabbuslar bilan chiqyapti? Qanday g'oyalarni oldinga olib chiqyapti? Qanday xalq bilan, aholi bilan muloqot qilishdagi bir o'ziga xos munosabati qanday bo'lyapti? Qanday masalalarning yechimida o'z o'rni bor? Marhamat. Fuqarolarning dardini eshitamiz, muammolarini eshitamiz. Va shu nuqtai nazardan kelib chiqib, mana shu muammolarni ijobiy hal qilish yo'llari haqida o'ylaymiz. Fuqaro nima uchun qabulga keladi degan tabiiy savol tug'iladi. Fuqaro muammosini ijobiy hal qilinishini yo'lini kerak bo'lsa kuni tun o'ylab chiqadi. Qani qabulga borsam meni bu muammom qanday hal bo'ladi? Kim ijobiy hal qilib beradi? Deb o'ylaydi, mulohaza qiladi. Shu nuqtai nazardan ham biz rahbarlar, ayniqsa mana men bir nuroniy tizimida ishlayman. Qarib 30 mingga yaqin bizning nuroniylarimiz bor. Hatto nuroniylarimizda ham o'ziga yarasha muammolari bor. Qaysidir ijtimoiy jihatdan nochor yashaydi. Qaysidir dori-darmonga muhtoj, qaysidir oilaviy muammolari bor, qaysidir bir oilaviy notinchliklari bor va mana shu nuqtai nazardan biz jamoatchilik qabulxonasida o'tirgan hamkor tashkilotlarimiz bor. Adliya tashkiloti, fuqarolarni dalolatnomalarini yozish tashkilotlari bor, yoshlar agentligi bor, qolaversa mahalla yettiligi bor. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar agentligi, uchastka inspektori va mana shular bilan hamkorlikda muammoni o'rtaga qo'yamiz va uni yechimini topamiz. Eshitamiz fuqaroni. Eshitishni o'zi ham katta bir san'at. Fuqaro dardini to'kib sochib olish kerak-da. Anshagina uni hali ruhan yengillashadi ham. Shu nuqtai nazardan kelgan fuqaroni masalasini ijobiy hal qilish ayniqsa bizni muqaddas vazifamiz hisoblanadi. Rahmat fikrlaringiz uchun. Endi mana Xo'jonqul Davronovdan fikr eshitamiz. Xalq deputatlarining Nishon tuman kengashi deputati ham Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi viloyat Nishon tuman bo'linmasi rahbari. Tumanda mana shu yuqoridagi fikrlardan kelib chiqib, qanday bir mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin? Albatta, avvalambor yoshlarni siyosiy manfaatlarini, yoshlarni siyosiy bilimlarini rivojlantirish maqsadida aynan o'zimizda shaxsiy tashabbuslarimizda biz ko'p ilgari surdik. Albatta, bu tashabbuslarni aytib o'tadigan bo'lsak, aynan yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida aynan deputat kubiklarini tashkil etib, bu deputat kubiklar kubigida aynan har yili o'tkazib boriladi. Mana shu yilda mana shu yozgi ta'tilda kubik o'tkazdik. Bu borada aynan yoshlarni iqtidorini ko'rsatish, albatta ularni rag'batlantirish, qolaversa mana shu yaqinda yurtboshimiz tomonidan belgilab berilgan farmonda aynan IT sohasi bo'yicha yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida aynan o'zim tashabbusim bilan o'zimda shaxsiy o'quv markazim bor. Mana shu o'quv markazida 121 nafar
o'quvchi yoshlarni ayni 6 oylik kursda yoshlarga bepul ta'lim beryapmiz. Sababi mana shu IT sohasida zamonaviy kasblarga kiradi. Qolaversa xorijiy tillar, nemis va ingliz tillarida ham 75 nafardan yoshlarni bepul o'sha o'zimda hududimdagi yoshlarni o'qitib, ularni boshlang'ich bilimlarini oshirish hamda xalqaro hamda milliy sertifikat olish uchun alohida o'sha yoshlarni ta'limini oshirishga harakat qilyapmiz. Qolaversa mana shu hududda eng og'ir bo'lgan maktablarni kapital ta'mirlashda o'z shaxsiy tashabbuslarimni ko'tarib, qolaversa maktablarda kontingent o'quvchi soni qamrovi katta bo'lgan maktablarga qo'shimcha binolar qurib berishda, qolaversa yangi maktab tashkil qilishda ham ta'lim vazirligi, qolaversa yuqori turuvchi organlar bilan hamkorlikda shu tashabbuslarni amalga oshirdik. Qolaversa mana shu Nuriston shaharchasida aynan eng og'ir hudud Nurchi Jayron qishlog'ini 5000 km oqova suv bilan ta'minlashda bevosita tashabbus ko'rsatdik. Bu ham amalga oshirildi. Undan tashqari mana shu Jayron qishlog'ida 45-chi maktabni shu yil kapital ta'mirdan chiqarib, aholiga xizmat ko'rsatadigan yana bitta yangi bog'cha ochish arafasida turibmiz. Qolaversa Nishon tumanida xususiy maktab ochish niyatidamiz, chunki o'zim ta'lim sohasida o'qituvchi bo'lganligim uchun ham mana shu Nishon tumanida tuman yoshlarini qo'llab-quvvatlash hamda hozirgi davlat siyosati islohotlarini yonma-yon turib birgalikda amalga oshirish uchun aynan o'zim tashabbusim bilan xususiy maktab ochish arafasida turibmiz. Endi ijtimoiy loyihalar haqida gap ketganda mana shu partiya tomonidan qanday bir ijtimoiy loyihalar amalga oshirilyapti? Partiya faollari tomonidan Xalq demokratik partiyasi viloyat kengashi tashabbuskorligida partiya guruhi a'zolarining amalga oshirgan amaliy tashabbuslari, ijtimoiy loyihalar hamda murojaatlar bilan ishlash samaradorligiga bag'ishlangan suhbatimiz. Viloyat kengashi, tuman kengashimiz deputatlarimiz faoliyatlarini aytib o'tdi va mana shu faoliyatlarning har bittasi demak O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi viloyat kengashining qaysidir bir loyihalari bilan bog'liq. Demak, o'sha xalq bilan muloqot loyihamiz bor, deputat mahallada loyihamiz bor. Bevosita o'sha deputatlarimiz tashabbusi bilan men o'zlarining hududlarida o'sha faoliyat ko'rsatishadi. Keyin mana Salomat opa aytib o'tdilar, xotin-qizlarga yordam ishi bilan ta'minlash. Bu loyihamiz ayollarga ko'mak deb ataladi. Demak, o'sha partiya tizimida o'sha deputatlarimizni ham olib borayotgan, partiya faollarimizni olib borayotgan har bitta faoliyatlari bizani qaysidir bir demak loyihalarimiz bilan bog'liq bo'ladi. Mana shu loyihalarimiz yil boshida biza o'sha yil nomidan kelib chiqib, mana bu yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili va o'sha saylovoldi dasturimizda keltirilgan vazifalardan kelib chiqib, har yili o'sha bir yillik ish rejamizda qator loyihalarni belgilab olamiz. Bu demak o'sha xotin-qizlarimiz bilan bog'liq loyihalarimiz, yoshlar bilan bog'liq va deputatlik faoliyati bilan bog'liq qator loyihalar hisoblanadi va mana shu loyihalarni biz demak joylarga yetkazamiz va joylarda demak bir yil davomida o'sha partiya faollarimiz, deputatlarimiz, o'zimizda hamkor tashkilotlarimiz bilan demak o'sha rejalar, memorandumlar, qo'shma rejalar belgilaymiz va shu asosda faoliyatimiz ko'rsatamiz. Misol uchun mana bu yil o'sha yil boshidan biz demak yangi tashkil topgan inson ijtimoiy xizmatlar agentligi bilan viloyatda va hamma o'sha shahar tumanlarimizda memorandum imzoladik va bu memorandum asosida demak ijtimoiy himoyada ijtimoiy faollik sari loyihamiz davom etmoqda va mana shu loyihamizda o'sha markazlar bilan hamkorlikda o'sha xotin-qizlarni, yoshlarni, ayniqsa mana bizani partiyamizga xos bo'lgan o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholi vakillarini mana moddiy yordam yoki o'sha ayollar daftarida turgan xotin-qizlarimizni daftarga kiritish yoki daftardan chiqarish kabi bo'layotgan murojaatlarni bevosita o'sha memorandum asosida, kelishuv asosida demak markazlar bilan hamkorlikda hal qilib bormoqdamiz. Bundan tashqari o'sha bizada yana bitta o'sha deputatlarimizni faoliyatini demak ochib beruvchi loyihalarimizdan biri bu o'sha sog'lom ona va sog'lom oila loyihasi demak tashkil etib borilmoqda. Bu o'sha chekka hududlarimizdagi o'sha xotin-qizlarimizni va ularni farzandlarini demak tibbiy ko'rikdan bepul tibbiy ko'riklarni demak tashkil etish. Bunda ham o'sha biz bevosita o'sha deputatlarimiz faoliyatiga suyanamiz. Ular bilan birgalikda o'sha hududlarda o'sha hamkor tashkilotlar bilan birgalikda deyli o'sha viloyatimizdagi
sog'lom avlod o'sha jamg'armasini vakillari bilan birgalikda o'sha chekka hududlarda demak tibbiy ko'riklar tashkil etyapmiz. Mana shu demak misol uchun aytib o'tayotganimsa, raqamlarda aytib o'tayotganimsa, hozirgi kunda mana 2024 yil 6 oy davomida demak 17 marotaba mana shunday tibbiy ko'riklar tashkil etildi va mana shu tibbiy ko'riklarda demak 818 nafar xotin-qizlarimiz va ularning farzandlari bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazishga erishildi va bevosita o'sha ko'riklar ham o'sha loyihalarimiz bevosita o'sha amaliy natijalar bilan tugashi kerak va mana shu ko'riklarda 78 nafar ayollarimizga demak o'sha davolanishlari uchun sog'liqlarini tiklash uchun demak o'sha tavsiyanomalar olib berishga erishildi. Bundan tashqari mana shu biz doimiy ravishda demak o'sha xotin-qizlarimizni siyosiy bilimlarini oshirishga qaratilgan xotin-qizlarning huquqiy bilimlarini oshirish oyliklari tashkil etib bormoqdamiz va mana shu oyliklarda demak o'sha xotin-qiz deputatlarimizni demak chaqirib o'sha bugungi kunda olib borayotgan islohotlar bilan demak xotin-qizlarni tanishtirib kelmoqdamiz. Bundan tashqari bizada asosan o'sha xotin-qizlar va yoshlar bo'limimiz ham bor. Mana hozir aytib o'tishgandek, bunda ham yoshlardan ham ikkita katta loyihamiz bor. Bu yilda safimizda yoshlar loyihamiz bor va mana shu loyiha asosida biz o'sha hamkor tashkilotlar bilan uchrashuvlar, davlat suhbatlari, deputatlar bilan uchrashuvlar, o'sha Oliy Majlisdagi Qonunchilik palatasidagi deputatlarimiz bilan uchrashuvlarni tashkil etamiz va mana shu uchrashuvlarda bevosita o'sha yoshlarning huquqiy bilimlarini oshirish bilan birgalikda ularni demak partiya saflariga qabul qilish jarayonlarini ham o'tkazamiz. Yana bitta o'sha O'zbekiston Xalq Markaziy partiyasi markaziy kengashimizning tashabbusi bilan demak muhokama, tahlil va taklif munozara klubimiz bor. Bu munozara klubimizning eng asosiy o'sha nimasi jihati Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi partiya fraksiyamiz tomonidan o'sha har haftada demak qonun muhokamalari bo'yicha qaysidir bir qonun muhokamasi ko'rib chiqilganda mana shu qonun muhokamasi demak quyiga tushiriladi. Ya'ni viloyat, shahar, tumanlarga qonun loyihasi tashlab beriladi. Eng o'sha muhim jihati o'sha qonun loyihalari tashlab berilgandan keyin biz bevosita o'shani viloyat kengashining vakili sifatida qabul qilamiz, tuman shaharlarga jo'natamiz va mana shu tuman shaharlarimizda yoshlar qanotimiz, ayollar qanoti, deputatlar, hamkorlar bilan birgalikda mana shu qonun loyihalari muhokama qilib, qaysidir bir moddalarga demak o'zgartirish kiritishga ulardan taklif olamiz. Demak o'sha gapimni sifatida mana o'sha 6 oy sifatida 6 oyda 2024 yil 6 oy davomida bolalarni zo'ravonlikning barcha shakllaridan himoya qilish to'g'risidagi demak qonun loyihamiz kelgan, uni partiya faollarimizga yetkazganmiz. Keyin o'zboshimchalik bilan egallangan yer uchastkalari hamda ularga qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi qonun loyihamiz kelgan. Bu bo'yicha ham biz o'sha viloyat kadastr bo'limiga borib bevosita demak o'sha soha mutaxassislari bilan demak mana shu qonun loyihalarimizga takliflarni olganmiz. Bundan tashqari demak nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonunga muvofiq nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini yanada mustahkamlashga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihamiz, aholi bandligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqida qonun loyihasi va unga kiritilayotgan yangi o'zgartirishlar to'g'risidagi qonun loyihalarimizni bevosita biz o'sha Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyamizdan demak kelib tushgan va uni demak partiya faollarimiz bilan muhokama qilib tegishli takliflarni demak berib boramiz. Rahmat. Mavzuda Sergey endi Shahlo Islomovnaning gaplariga bir qo'shimcha qilib aytib ketmoqchimanki, Oliy Majlis Qonunchilik palatasida bizda fraksiyamiz bor. Har dushanba kuni yuqorida aytib o'tilganidek, qonunlarni loyihalari bo'yicha muhokama bo'ladi. Biz hammani tuman shahar kengashlaridagi partiya guruhlarimiz a'zolari qatnashib o'rganishyapti, qanday qonunlar qabul qilinadi. O'sha birinchi o'qish jarayonlarida qonun ma'qullangandan keyin ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqiladi. Mana shunda bizga yuqorida aytilgandek, qonun loyihalarini hammasi tashab biz deputatlarimizga beramiz, deputatlarimizdan fikrlarini hammasini aytamiz. Yuqorida aytib o'tganidek, Qashqadaryo viloyatidan Nazarov Sharofiddin Hakimovich saylanganlar, Imomov Dilorom Ne'matovni Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylangan. Endi yana bitta bizda Oliy Majlis Senatimiz bor. Senat bilasizki, vazifasi o'sha hududni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishda senatorlar juda katta o'rin tutadi. Shulardan bittasi bizda O'zbekiston Xalq Demokratik partiyamizdan saylangan Qashqadaryo qarshi magistratura kanalidan boshqarmasi boshlig'i
Qurbonov Ilhom Uzoqov tomonidan mana senator sifatida ham deputatimiz sifatida ham juda katta mana ishlarni amaliy ishlarni amalga oshirishyapti. Mana yuqorida mana aytib o'tdim, Ibrohim Xoliyorovni olib borgan ishlari bo'yicha ham mana o'sha qilingan juda katta ishlar ko'pgina deputatlarimiz mana salomat shukrlarni ham tashkilotlarga biz mana shu teletomoshabinlarimizdan yoshlarimizni taklif qilamiz sababi u yerda amaliy ish ketyapti sanoatda ish ketyapti o'sha hunar o'rgangan kishi hech qachon hayotda kam bo'lmaydi shuning uchun mana shu hunarli bo'lgan kishi yoshlarimiz o'qimishli bilimli bo'lsa mana yuqorida aytayotgandek bizda o'zbekiston xalq demokratik partiyamizdan saylangan 127 deputatimiz hammasi faol tashabbuskor fidoyi bo'lib o'zlarini deputatlik faoliyatlarini olib borishmoqda to'ldirish yo'nalishida bir fikrda aytishimiz kerak muhtaram prezidentimiz yaqinda farg'ona viloyatida bo'ldilar mana shu farg'ona viloyatida bo'lganda viloyat faollarining yig'ilishida Qo'qon shahrida bo'lgan mahalladagi nuroniylar bilan kengaytirilgan yig'ilishda bir fikrni ilgari surdilar. Bizda jamiyatda kambag'allik bo'lmasligi kerak. Ishsiz bo'lmasligi kerak. Bu borada deputatlar, bu borada joylardagi jamoatchilik qabulxonalari qaysidir ma'noda qattiq ishlash kerak degan fikrda aytdilar. Yana bir fikrki, endi boshqa soha rahbarlari ham jamoatchilik qabulxonalari faoliyatiga kirish kerak. Eshitish kerak odamlarning dardini. Ularni muammolarga yechim topishda amaliy yordam ko'rsatish kerak degan fikrda shu Farg'ona viloyat faollari yig'ilishida prezidentimiz qayta-qayta takrorladilar. Endi asosiy maqsad yurtimizda taraqqiyoti, rivojlanish uchun hissa qo'shish, aholi farovonligini yanada mustahkamlashdan iborat. Mana qilinayotgan barcha sa'y-harakatlar, qilinayotgan ishlar aynan shu maqsadlarga qaratilgan. Yakuni aytadigan bo'lsak, bizda O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan yuqorida aytgandek 49 ming yaqin partiyamiz a'zolari bo'ladigan bo'lsa, xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashlaridagi 127 nafar deputatlarimiz mana shu maqsad yo'lida birlashgan, mana shu maqsadni amalga oshirish bo'yicha faol, shijoat, g'ayrat ko'rsatib faoliyat olib borishadi. Rahmat mazmunli suhbatingiz uchun. Albatta, bugungi suhbatimiz jarayonida xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashidagi O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi guruhi a'zolarini amalga oshirgan ishlar xususida fikr mulohazalari bildirildi. Umuman mahalliy kengash deputatlarimizning fikrlarini eshitdik, olib borayotgan maqsad haqiqatan ham mana shu yurtimizni ravnaqi, taraqqiyot yo'lida munosib hissa qo'shish. Partiyaning asosiy maqsadi kuchli ijtimoiy siyosat yurgizish, shuning bilan bir qatorda birgalikda ijtimoiy davlat sari dadil harakat qilishdan iboratdir. Demak, bu borada deputatlarimizga, soha mutasaddilariga, partiya faollariga biz ishlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Asosiy mana shu qilinayotgan ishlar ro'yobi yo'lida barcha sa'y-harakatlar albatta yurtimizni yanada gullab yashnashi yo'lida munosib bir hissa bo'lib qo'shiladi. Qadrli teletomoshabinlar, biz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti. Kelgusi muloqot ko'rsatuvlarimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.